Mana aka sharoit qaring aka. Mana aka sharoit qaring aka bolalar. Patenti bor mana bolani aka. Men bolam patenti bor mana bu yoqda. Dokumenti borlarni ham naqli tiqib qo'yibdi mana shu qafasga. Mana hammasini tiqib qo'ygan. Mana shu yerda bolalar, mana shu yerda. Agar produktdan nimasi bu вообще berayotgan ovqatni вообще chatoq aka, sasiyapti aka. Xo'p do'stlar, barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Nasim Xolov kanalimga xush kelibsizlar. Demak, bugungi videomizda davomi, ya'ni Tulada qamalib qolgan 30 nafar o'sha musofir yigitlarimiz, bularda orasida 20 kishi o'zbeklar vaqtinchalik migrantlarda ushlab turadigan yerda saqlab turishibdi. Afsuski hozirda do'stlar o'sha posolstvo va konsullarimizda hech qanaqa harakat bo'lmaganligi sababli biz qayta efir qilishga majbur bo'lyapmiz. Demak, do'stlar, hozirda shu yigitlarning o'zidan to'g'ridan to'g'ri gaplashamiz va bo'layotgan holatlarda sizlarga gapirib tushuntirib beradi. Marhamat, videoni ko'ringlar va qo'ldan kelgancha bu videomizni tarqatib beringlar. Va Rossiyada hozirda tinimsiz farzandlarini yuborayotgan ota-onalarga murojaatimiz, даже dokumenti bo'lib turib ham mana shunaqa situatsiyaga tushib, majburlikdan 2 oy, 3 oy o'tmas qo'l qo'yib urushga ketib o'lib kelmoqda. Agar siz farzandingizga achinmasangiz, shu qiladigan ishingizga davom eting. Agar buni taqdirini o'ylaydigan bo'lsangiz, Rossiyaga yuborishni to'xtating. Marhamat, videoni ko'ramiz. Bilasiz, hozirgi kunda Rossiyada kurslar keskin tushib ketgan va sizga eng zo'r kurslarda pul yuborish ilovasi Tezdani tavsiya beraman. Tezda ilovasi orqali Rossiyadan O'zbekistonga Uzcard Humo kartalariga eng arzon kursda 0% da pul yuborishingiz mumkin. Bu ilovani yana shunday qulayligi borki, O'zbekistondan turib Rossiyaga pul yuborishingiz mumkin. Tezda ilovasini App Store'dan yoki Play Marketdan yuklab oling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aka, Nasim aka, qalaysiz, tushunmisiz? Zo'rmisiz, mazangiz yaxshi? Rahmat aka. Rahmat aka. Sizga Nasim aka o'sha qoladi. Mana u nargi bola ham patenti bor. Mana shu yerda polni Tojikistonlik mana. Buni dokumenti yo'q, o'sha 60 ga kirgan. Posolsadan nima qilmayapti bularga ham. Javob bermayapti. 3 oydan beri, necha oydan beri ishlatyapsiz? 3 oydan beri ishlatyapti. Hozir qayerda qamalib qolgansizlar sizlar? Hozir qayerga qamab qo'yibdi? Qayerda? Tulada. Dokumenti borini ham, yo'g'ini ham tiqib qo'yishdi, to'g'rimi? Ko'rsating. Hammasi maqsadi urushga jo'natish bularning plani bo'yicha. Ushlayapti. Maqsad urushga jo'natish, bolalarni ko'rsating aylantirib. Mana. Mana bu yerda Tojikiston, Belarus ham bor, Ozarbayjon bor, mana. Mana bu yoqda. Dokumenti borlarni ham naqli tiqib qo'yibdi, mana shu qafasga. Mana hammasini tiqib qo'ygan. Mana shu yerda bolalar, mana shu yerda. Agar produktdan nimasi bu вообще berayotgan ovqatni вообще chatoq aka, sasiyapti aka. Patentlaring kuymasligi uchun трудовой договор yoki уведомление kerak bo'lsa va albatta registratsiya xizmatlari kerak bo'lsa, ekrandagi nomerlarga telefon qilishlaring mumkin. Yeyotgan ovqatim. Biz ko'chada bizga olib kelyapti. Birovlarga, boshqalarning odami yo'qki, bularga olib kelish aka. Voy. Sizlar aytmayapsizlarmi? Men dokumenti bo'lsa, mana patenti bo'lsa, hammasi joyida bo'lsa. Yo'q aka, ular betdan masi chechen bo'lmasa, nachalniki. Hech nima musulmon bo'lmasa, hech kim yordam bermayapti, tushunmayapti. Qachon bizga prikaz bersa kim deyapti, mana. Mana. Xullas, bolalar eshitsin hamma. Turmadagi bolalar aloqaga chiqibdi, hammasi urushga ketgan bolalar. Bizga turma yaxshi edi, urib tepsa ham, ana izolyatorga tiqib qo'ysa ham shunisi yaxshi edi. Bu yerda urushda ahvolimiz juda ham tang deyapti. 50 ta boladan 5 kunda ichida 13 ta bola invalid bo'lib qoldi. Qolgan hammasi o'lib ketdi deyapti. Tayyor go'sht qo'yapmiz bu yerga deyapti. Hech kim qo'l qo'ymasin. Mana shu turish borga hozir. Mana shu turish takbutda jannatday bo'lib turibdi hozir. Tushunyapsizmi? Даже turmadagilar aytayapti, voy dod deyapti. Ertadan kechgacha bizni ursa ham, tepsa ham, izolyatorga tiqib qo'ysa ham biz rozi edik.
bekorga kelibmiz bizlar. Bizlar o'ylabmiz 6 oyga deb aldab bizlarni qo'l qo'ydirib oldi. Bu yerda 6 oydan 5 kunga o'lib ketdi bolalar deyapti. 5 kun ichida. O'sha Ha, aka to'g'ri. hech kim qo'l qo'ymasin. Mayli oylar o'tsin. Biz harakat qilamiz hozir. Bu yerda nechta o'zbek Bayramga. Bayramga kerakmi Moskvaga? Bitta nechta bir 30 taga yaqin. 30 taga yaqin. Nechtasi o'zbek bularning ichidan? 20 tasi bor. 20 ta. 20 ta bor. 20 ta bor. 20 ta. 20 ta bor. 20 ta o'zbek bor. Necha kishini dokumenti hammasi joyida? Patenti, registratsiyasi. Ikkitasi, qolgani propiskasi ham bor, qolgan bolalarning ham. Даже propiskasi bor, olib kelib chiqqan. Ikkitasini patenti bor, hamma narsasi bor. 6 oylik to'langan. Voy. Mana shu yerda bolalardi. Hozir 2 soat qo'yib yuboradi, 2 soatdan keyin bo'ldi. Shu bilan ertaga soat 10da chiqarishadi. Bu xullas bularni ushlayotgan maqsad ushlayotgani bu bitta farg'onalikni где-то 3 oy ushlab o'sha jonidan to'ygan shunday qo'l qo'yib ketdi bitta bola. Shu biz bu yerda bolalar kelmasdan oldin, biz kelmasdan 1 oy oldin. 3 oy ushlaganmi? Ketib yorishgan bitta farg'onalik bas boshqa shahar joydan chiqib ketgan. Mana shu tog'ablardi. Farg'onadan. Rustam aka. Qarang. Mana bunday, aka siz yoshingiz kattaroq ekan, eshiting 3 oy ushlab turganda uje psixologически charchab chiqib ketay yerdan deb turib urushga qo'l qo'ygan bo'lsa, bu eng katta ahmoqlik. Chunki urushga borgan bolalar bir haftaga tirik qaytmayapti, bir haftaga. Ha. Endi mana Gapiring. aka, Gapiring. endi mana sizni hozir to'g'ridan to'g'ri men YouTube tarmog'iga qo'yaman bu murojaatni. Gapiring mana o'zingiz. Qani nima holat? Kimga murojaat qilasiz? Hammasi keladi bu 9-mayga mana Moskvaga. Asosda ishlamayaptimi mana? Asosda nimaga ishlamayapti? Shunga savolingizga yo'q. Bu odamda boshqa pasporti yo'q. Pasolsa yordam bermayapti. Odam boryapti, ha deydi, kelmayapti qo'g'il bu yoqqa. Значит, demak, posolstvodan sizga xat kerak, to'g'rimi? Spravka kerak-da. Возвращение на родину. Возвращение на родину, ha. Berishmayaptimi ona? Keragi deyapti, pochta bilan kerak deyapti, men o'tiribman. 3 oy bo'lyapti. 3 oy bo'ldi. Voy. Bitta gapirish bo'lmaydimi shu yoqqa? Asosan Pasolsa nimaga ishlamayapti biz bilmaymiz bitta. Mana bolalar o'sha necha oydan beri yotganlar bor bu yerda? 3 oydan beri bu yerda bor, 6 oy bor, bolalar bor, 6 oydan. O'zbekistondan bor, hamma yoqdan bor. 6 oyda 8 oyligida chiqib ketdi. Bir временni, ya'ni vaqtinchalik ushlab turiladigan joy, to'g'rimi? Ha, Beli Varota deydi bu yerda. Garechida. Garechinskiy rayon. Tulada. Posolstvoni xabari bormi shu yerda bolalar yotganidan? Borniga so'raldi, men sizga pasolsani narsasini jo'ntaman yozgan narsalarini. U vaqti cho'rniga tiqib qo'ygan meni. Menda Telefoningizga cho'rniga tiqib qo'yishadi. Yarim soat ulanib turing dedi, operator bog'lanib dedi. Yarim soatdan keyin qaytib kelib o'chiradi. Qilib qo'yadi nomeringizni cho'rniga. O'zbekiston pasporti. Tojikiston ham, O'zbekiston ham farqi yo'q. Ikkalasi bir xil. Cho'rniga tiqib qo'yishadi nomeringizni. Olmaydi, ko'tarmaydi uni. Operator bog'lanadi. Bitta odam yuboring. Pasolsaga prezidentga borsin, Prezidentga Qatar nima qilyapti? Qatar xalqsin. Qo'rqmasdan gapiring. Gapirlar. Mana bloger gapirsin.
Bo'ldi, bu aytadi, bu ham aytadi, u tevaga aytadi bu ham. Qarang, sizlarga Gapingizni hozir zabt qilyapti. Kattalar eshitadi, kattalar gapiring, kattalarga gapiring. sizlarga hozir qaranglar, taklif qilishyaptimi, qo'l qo'yasanmi, ketasanmi deb. Sizlar taklif qilgan ham agar taklif qilgan hech kim qo'l qo'ymagan bu yerga. Taklif bo'lgan nomerlarigacha turibdi. Ha, nomerlarigacha turibdi deng. Yaxshi, aka, Taklif- yaxshi. Taklif qilyapti. Endi men bir minglar chiqdim shu именно posolstvoga murojaat qilib, prezidentimizga murojaat qilib, bu ras ishlamaydigan bo'lsa o'sha turlarga qaraydigan konsulmi, boshqasimi ishdan bo'shasin-da undan ko'ra. Nima qiladi bunday musofirlarimiz xabar olmasa, bir qog'oz qilib bera olmasa, bir xat qilib bera olmasa. Kim bo'ladi? Anavi bolalarda. Granitsani bekitsin. Yo'q, shunaqa xalqqa odam nima qiladigan bo'lsa, tevadagilar etsin. Granitsani bekitsin 3 oyga. Deport bo'lganlar hammasini ochadi. 3 oy 4 oyga bekitsin. 3 oy 4 oyga bekitsin, bitta odam olib kirmasin O'zbekistondan. Bu yoqqa, Rossiyaga. Rossiyaga hammasini mana bolam patenti bor. Nimaga olib kirib qo'yganman shunga nima qilyapman. 7000 rubl ishtirok uchun 7000 ishtirok uchun. Sen 10 ming kutib turganda, 10 ming kutib turganda 3 ming sekib turib olib ketadi. Adliyaxonada 3 sutka yotgan bo'lsa, 3 sutkadagi bek olib kelib tashladi, beli varotaga. Aybim nima? Sen ishkaling bor, deporting bor deb. Men Nijniy Novgorodda patent olganman, hech qanaqa ishtirok, deport chiqmagan. Nijniy Novgorodda 2 oy ishlaganman o'sha patent bilan. Erta otilganimiz uchun to'laga kelganmiz. 2 oylik ish haqimizni bermagan. Ishtirok bo'lsa o'sha to'lada ba'zida chiqadi-ku, ishtirokning borgan deport bor ekan. Yo O'zbekistonning atkaz qiladi O'zbekistondan, misol deportingiz bo'lsa. Bundan chiqmagan bu bolada. Maqsad shu urushga jo'natish, maslahat bermayman kelayotgan bolalarga, Rossiyaga keladigan bolalarga. Qo'rqmasin, gapiring shunaqa. Ayting prezident. Hop, mana hozir eshityapti, sizni gapingizni уже teva eshityapti, gapiring. Prezidentimiz nima? Gapirsin. Bunga qo'lini chiqamiz, keyin prezident xabar bo'lmasin. Prezident xabar bo'lmasin. Bu tog'a 60 ga kirgan, bu tog'a 60 ga kirgan. Voy. 60 ga kirgan bu tog'a. Mana u 97-yil bo'lib. Bizdan o'tib ketadi Naqmon aka. Bitta joningizdan o'tadi. Bitta joningizdan o'tib ketganingizdan keyin iloji yo'q, hali qo'l qo'yadi deydi, ushlab o'tiraveradi, tushunasizmi? Ashada ushlab o'tiradi. Iloji yo'q, qo'l qo'yadi ba'zi deydi, qo'l qo'yadi deydi, ushlab o'tiradi. 3 oy, 4 oy, 5 oy, 6 oy ashada o'tirgan bolalar ikkitasi ketgan. Jonidan o'tib ketganda bu yerda, hali sassiq ovqatini yeb, makronni yeb, grichkani yeb, jonidan o'tib ketgandan qo'l qo'yib ketib olgan urushga. O'zingiz aytgan, hali bir hafta o'tib yashamay o'lib ketdi. Sizlarda hozir qaranglar, YouTube'da avrontalaringda akkauntlaring bormi? Men primoy efir qilaman, birdan primoy efir. Bundan Manda bor. Bor, menda ham qonunlaringiz bor. Hodiska bo'lganman men. Bilamanlar, bu zaryadkalaring bormi? Bu yerda qancha vaqt bo'lib turasizlar mana shu joyda? Mana shu yerda hozir где-то yo'q, 11 bo'lsa, где-то 1 soat, почти 1 soat, 1,5 soat vaqtimiz bor bu yerda turishga.